Sharmanda qilib qizini. Sizlar orqasini yopdinglar shu qizni, mayli, o'lganda orqasidan gapirmang dedingiz, Avaz aka. Hamma, hamma. İşte mana shuncha ayblarni E, yashirdik. siz bilan biz tengdosh ekanmiz, do'stim. Qarang, gapiring. Siz nimani bilsangiz, gapiring. Sizni ham ota onangiz bor orqangizda. Assalomu alaykum. Kuyib Bo'ladimi yonib bir minut turishdi. gapirsam? Aybi bormi? Aybi bormi? Sizni aybingizni olib chiqishyaptimi pashadan fil yasashib? Siz ham olib chiqing qo'lingizda nima bor bo'lsa. Aka, Avaz aka aytgandek, sizni bir tiyin qilyaptimi? Siz 0 tiyin qilib yuboring ularni. O'sha yo'llardan Assalomu alaykum. qaytarmoqchi bo'lib, mana shuncha harakat qildim, ey, hech kim anaqa qilmadi, uydagilar ham ruxsat bermadi. O'zi ham, ey, kerak emas, anaqa qildi-da. Shu narsalardan qaytarardim. Ey, Men shu uni qizi narsalarda qiz, ey, manga ishlamasin deb qara, shuncha ey. harakat qildim Ey, men. ey, qoraqosh. Uni qizi qiz, sani ota-onang nima? Avazbek. San ham birovni bolasisan. Man sani necha kundan beri o'zingni osib qo'ymasliging uchun sani qarab o'tiribman, o'zini osib qo'ymasin deb. Mani maqsadim nima edi? Adolat qaror topsin. Imijimida o'sha va'da o'zi kasha va payiz bo'q qo'pol qilayotganda osmonga sakramay deb turib, mana yerda adolatni topib turib, sani qonunni qo'liga topshirmoqchimidim o'sha xotinni qo'liga. Avazbek aka, bir og'iz gapirsam bo'ladimi? Gapiring, aka, mikrofon sizga. Assalomu alaykum akalar, hammanglar yaxshimisizlar? Uzr, uni aralashganim uchun. Mana shu videoni birinchi qismdan kuzataman, Avazbek aka, sizga Alloh rozi bo'lsin. Va o'zim ham musofirda ishlaymanda. Hop. Hozir bu yerda ikkita uchta narsani deb, uni bolani, uni bolani yomon ko'rsatib qo'yilibdi. Man bu narsa bolani, uni bolani tanimayman, Sherzodni. Hop. Man o'zim namanganlikman, namanganlik ekan deb tarafini o'nglayapti ham deb o'ylamayman. Endi bu bolani ham birinchi eshitdingni. Man uni To'ppa to'g'ri. xotinini ham har kuni прямой efirida o'tiribman, qanaqa video qo'yayotganigacha ko'rib turibman. Oxirigacha. Bular просто подписчик yig'ib, хайп qilyapti-da. Uka, san dovdiramasdan mandan kichkina bola ekansan. Gapir deganda tas tas gapir. Seni ham ota-onang bor mana yoqda. Seni ne-ne orzu bilan katta qilayotgan, uyingda kutib turgan ota-onang borda. Gangramasdan aybdor emasmisan, tas tas gapirib, доказать qilib ber. Qo'lingdagi запись ni нахуй chiqarib tasha aniga. Agar aybdor bo'lganingda shat qochib ketavergan bo'larding-ku. Qo'lingdagi nima narsa bor? Tas tas chiqarib ber, tas tas. Hamma narsani olib chiqib ber basharasiga. Mana deb qo'lingga. Aybdor emasmisan, qo'rqma hech nimadan. Gapir. Gapir. Qo'rqmang. Qo'rq, nimaga Avaz aka gapirdi, Gapir, sizni ey. gapirmay Nima turibsan? savol Bo'yatdan bor? bir Gapiraveringlar. bir soatdan Nima beri kuzatib savollar bo'lsa turibman-da, uka, aytaveringlar. seni to'xtab tur. Sherzodbek, gapirib olaman. Sanga jonim achigani uchun gapiribdim. Agar haqiqatdan aybdor bo'lmasang, qo'rqmasdan qo'lingdagi narsani tas tas gapirib chiqarib ber, uka. Mana endi uni 16 mingta, salkam 16 mingta odam o'tiribdi-da, seni o'zi buni indamasdan o'ylanib qolyapsan-da, shokka tushib. Prямой Bular seni efirda aybdor deb o'ylayapti-da bu yerda. Ey, tarqatib. Oka, Ko'rsin oka, xalq. Tarqatinglar. Qarang, oka. Ekran запись ni bosib, tarqatib tashlanglar. Qarang, oka. Chiqar qo'lingdagi narsalarni, nima bo'lgan, kim bilan yashagan u, qayerda yashagan, san o'sha kuni ichgan deyapsan, ichgan bo'lsa, ichganmi, доказать i bilan mana shunaqa, mana shunaqa bo'lgan, mana buni rasmi, buni qizingni, mana o'zingdan farishta yasamasanlar deb shat shat qo'yib bermaysanmi basharasiga? Gapni Savol Seni eshiting, ham oka. ota ona uyingda, mahalla ko'yingda qanaqa bosh ko'tarib yuradi? Voy, gapir, gapirib olsa eshiting, qarang. Eshitamiz. To'xtang, Yo'q, sizga oka, hech kim yo'q. birov gapirmaydi, opa. Manga gapirishim Ha, sug'urib olaman, opa. Nozimni hozir onasi Savol aybdor bergani bo'lsa, qo'ymang, savol Nozim beringlar demang. mayli. Shu insonlar savol To'p, to'p, berolmay ko'ramiz. qolishdi. Shu darajada hammasi Avazbek, ochiq oydin jon qo'yib uka. ko'rsatib berdiki, Gapirsin. Alloh savol uchun berolmay jim, qolishdi. jim qolaylik, Avazbek, jim uka. Ha. Javob Bitta chiqqandan eshit- keyin onasi javob bersa, To'xta. Jim qoldim. Nozim Avaz, ham voy. javob beradi. Hop, Avaz bittasi aka. mashinam minib ketadi, man mashinada ham qilib ketaveraman, opa, agar Avaz mashinadan aka, tushib gapni yuborsa. eshiting. Ha. Hali jim tursin. Bitta gapni eshiting. Sherri 8 oy oldin yozda unashtirilgandan keyin bu man bilan yashaydi deb turib, orqasidan pichoqda quvlagan. Uni ham videosi bor. Uxti, to'xtangchi, boshqatdan gapiring. Qo'yinglar. Gapiring. Ana shu narsalarni qo'yinglar videosini, ana shu narsalarni Qarang. ko'rsatinglar xalqqa. Uni o'z To'xta, qizidan farishta yasab olganlar ko'rsin qizini. Sherri Nima bo'lgan? 7 oy Boshqatdan gapiring, ey aka. Siz boshqatdan gapiring, men tushunmay qoldim hozir. Sherri unashtirilgandan keyin san u qizdan voz kechasan deb oilasiga manipulyatsiya qilib, shantaj qilib, bu bilan rasmga tushib, qizga ham tashlab turib, qizga ham ataka qilgan. Undan keyin bu Sher unashtirgan qizni tanlagandan keyin buni postida ko'pchilik, buni videosi ham bor Sherni o'zida, buni ham ko'rsatadi sizga. Buni Nozima pichog'ida quvlagan, man bilan yashaysan deb manipulyatsiya qilgan, qo'rqitmoqchi bo'lgan. Ana o'shani videosi. Ko'rsatadi hozir buni. Telefonda Ko'rsat. turibdi hammasi. Avaz Qo'yma aka, mana shu men hozir narsalarni, o'zingni oqlamaysan, uka turavermasdan, indamasdan yerga qarab tur. Ko'rsat, hozir ey. bitta savolim Ko'rsat. bor-da, qarang, Ko'rsat. Avaz aka. Bu bolani qarang. Men ko'rib turibman, bu bola na boyvachchani bolasi emas, zang'illab ketgan. Yo bo'lmasa bir haligi dunyo go'zali emas bu bola. U qiz o'zi bir fohisha ekanmi deya qilib aytgan. Bu bolani nimaga bu darajada qo'yib yubormagan, men shuni tushunmayapman. Qanaqa joyda ishlagan desa, yomon joyda ishlagan demasdan, qayda ishlagan, nima qilgan, hammasini tas-tas gapir. Ochiq gapir. Uni ham mana yerda laykalari turibdi, mana 16 ming odam Ko'rsat, ichida videoni laykalari ko'rsat. turibdi. Mayli, Avaz aka. Namanganlik men aka sizga erkak ekan. joningizni siqmang. Gapirib tasha. Ya dangal gapda Avazbek o'ylanib turibdi-da bir soatdan beri bilan. G'ashib ketdi Aka, bu buni, buni duxini olib qo'yishdi-da, xotinlar aka. Buni yana o'zini osib qo'yapti, uni biz ushlab turibmiz buni. Emasmisan, qo'rqma. Chiqarib tasha ham videolarini, tas-tas chiqarib tasha. San Avaz aka, qizni o'ylama, birinchi ota onangni o'yla. Gapiraman desam aka. O'zingni kelayotgan hayotingni o'yla. Allaqandagi bitta u O'zbekistonda yurgan rasmini qo'yib qo'yib, u qizni sipo qilmasdan o'lgan odam o'lib ketdi, joyi jannatda bo'lsin, gunohini Xudo kechirsin. O'zingni hayotingni o'yla bag'riga. Men gapiraman, tushunaman aka, 2 minut shunday. Bu bola boru sodda, bu bola ichi soddara. Gangirvoshlar O'shanga g'ashim kelib ketib chiqdim-da, men hech Instagramga chiqqan bo'lamas edim o'zi. Buni men so'kaveraman, do'dir boshdi. Siz siqmang joningizni, o'zingizni o'ylang, siz ham siz ham farzandlaringiz bor, onangiz bor, sizni ham orqangizdan kuymasin. O'zingizga bir kasal orttirmang, bu darajada kuyinmang aka. Yo, to'g'risi, to'g'ri gapiryapsiz. Kimda yana savollar bor, aytinglar, akalar, qiynay turgan savollar aytinglar, javob beraylik. Qani video? Videoni qidirib topamiz, topolmadim aka. Qidirsak bor chiqar. Sherzod, Sherzod, senga bitta gap aytaymi, uka, xafa bo'lmaysanmi? Ayting aka. Sen buni xalqni savoliga javob berma. Sen xalq savoliga javob berma. Sen o'zingni qo'lingdagi faktni shuni ko'rsatib, mana Avazbekka ber, Avazbek video qilib qo'ysin. Uni qizidan farishta yasayotganlar, mana ichib yurgan, ro'molsiz yurgan, endi montajni ko'rsataman endi bularga. Men kino qo'yib beraman, kinoni serialni davomini ko'rasizlar hozir endi. Ha, uni sen o'zingni oqlava uka bu yerda. Seni mana bu O'zbekistondagi hayotingni ham o'yla hali. Sen o'zi indamasdan yerga qarab turaversan, bir umr yomon bo'lib ketasan-da. U mana yerda eshitib turgan, uni ularni kazyonlari ham mana yerda eshitib turgandir. Yo, o'zi ham turgan bo'lishi mumkin-da. U qizi qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan, seni qo'lingda dokasating bormi? Seni majburlab turuvchi, bular aytyaptiki, sen 30 million kredit olgan, qizimni sog'ib yuribdi, qizimga pul uchun yurgan deb yuribdi-da. Koreyaga borgan odam pul topsa kerak, misol, bitta qiz uchun yashab yurmasa kerak. Mana ekran zapisi yo'qinglar, ekran zapisi. To'xtab turing. Ekran zapisi yoqinglar, davay. Ekran Hamma zapisi. tarqatsin. Kim ular? To'xtanglar, bir kishini ulab qo'ying. To'xtanglar, to'xtab turinglar. Bir kishi chiqinglar, bir kishi to'xtab turinglar. Savol bor. Mana mana uni ulab qo'ying. Kim bu? Ayolmi, erkakmi? Shuni ulab qo'ying. Manaqa chiqadi-da Sherzod o'shanda. Savolni bermay tursan, ekran zapisi yo'qinglar. Men hozir videoni to'xtab turing. Mana Sherzod baqa chiqsin, hozir harf chiqib qolyapti. Davay. Assalomu alaykum hammaga. Ular mani erkak bo'lsang, Suhrob aka hozir ulayman. Bitta savol beraman, chiqaman, ketaman. Zapis qilinglar, zapis mana, qo'lda pichoq. Kim u? Nozima. Ana, farishta. Qo'lida finka. Mana mana shu videolarni qo'yib beringlar. Abasiga tashlab beringlar kerak bo'lsa, mana qizing orqamdan yalinib yurgan meni deb. Nimaga yugurib yuribdi bu? Pichoq ko'tarib quvib yuribdi-da. Gapir, Sherzod, o'zingni ahvolini gapirmaysanmi? Seni ular alfoni chiqib ko'rsatyapti anada o'zbek xuddi bilan o'zbekda hani O'zbekistonda yurgan farishta qizini sen yerda aldab oyligini yeb yurgansan ularni xayolida sen. Gapir, ko'rsatib ber hammasini. Bu yerda 7-9lar biladi o'zi. Oyim voy o'ylab tushadi. Men birovning puliga qarab qo'ygan joyim yo'q, birovning haqqini yemaganman. O'sha narsalarni gapirda, mana yoningdagi bolalar bor, ovozi bormidi videoda? O'rgatib nima deyishni o'rgatib bormidi videoda? Videoda ovoz bormi yo'qmi? Boshqatdan zapisi yo'q edi, boshqatdan. Ovozi bilan qo'y deyapti. Kim? Давай ko'rsating, opa mana. Qaranglar, Instagram kanaliga o'tinglar. Men qanday ko'rsataman sizlarga? Mana. O'zimni ko'rsatma, tashlab pichog'im. Tashlab pichog'imni gaplashaman. Tashlab. Tashlab pichog'imni. Tashlab pichog'imni. Tashlab gaplashamiz. Tashlab gaplashamiz. Tashlab gaplashamiz. Tashlab pichog'imni gaplashamiz. Nima tashlab gaplashamiz? Qo'llab pichog'imni. Men qilaymi prizimniki? Qo'llab pichog'imni. Ona qo'lida. O'zimni ko'rsatma. Tashlab pichog'imni. Tashlab pichog'imni gaplashamiz. Tashlab. Tashlab pichog'imni. Tashlab pichog'imni. Xo'p, yaxshisi gaplashamiz. Tashlab gaplashamiz. Yaxshisi gaplashamiz. Tashlab. Mana mashina Nimaga narsalarni ustada avvalda qo'yib, qo'yapsan, ey? onasiga tashlab berish kerakda, onasiga tashlab berish kerak mana shu narsalarni. Sherzod, tas-tas qo'g'masdan gapir uka, yerga qarab turavermasdan. O'zingni hayotingni ham o'yla, manaqdagi hayotingni ham. Ey, menga qara. Hozir bitta savol beraman, to'g'risini javob berasan. Bugun Melisaga shu video ko'rsatdingmi, yo'qmi? Ko'rsatmadim. Nimaga ko'rsatmading? Shuncha payt ham hech kimga ko'rsatmaganman-da, chunki ko'p narsalar yashirib indamay qo'ydim. Uydagilarga ham ortiqcha gapirganimiz yo'q. Melisaga nima haqiqatni aytmading? Nima bu qizni yana ham ko'tini yopyapsan? Nima Melisaga sanga o tepadagilar kelib, rasmiy odamlar kelib, bor haqiqatni ayt uka, orqangda davlat turibdi, san O'zbekiston fuqarosisan deyishdimi? Men chaqirib olib keldimmi? Mana mana endi yozyapti, sharmanda qilib tasha deyapti. Yozib sharmanda qilib video internetga chiqarmaydi. Nima Melisadan yana Melisaga nima buni ochiq ma'lumotini aytmasdan nima yana maqta nima qilyapsan? Ochig'ini aytmayapsan Melisaga san. Nima u? Avazbek. Aka, ming rahmat, Alloh rozi bo'lsin qilgan ishingizdan, qilayotgan o'sha yaxshilik qilayotgan ishlaringizdan. Acha bola bilan, Sherzod bilan bir yolg'iz o'zingiz chiroyli yaxshi gaplashsangiz hamma narsani aytadi. Bu bola ko'pchilikning ichiga chiqqanda shokka tushib qolyapti bu bola. Nima deyotganini yaxshi bilmayapti. O'zi mayda bitta qiz chiqib olib, boshidagi videoda manaqa degansiz, oxirida manaqa deyapsiz deyapti-da. Bu gap bu bolani har bitta gapidan pirchani topmasdan bu bolani o'rniga odam birinchi o'zini qo'yib ko'rish kerak-da, keyin gapirish kerak savol berishdan oldin-da. Aha. Buni yonida bitta oldida tushungan, gapiradigan odam turib gapirib bermasa buni o'zi bu bola shokka tushib qolganda nima deyishini bilmayapti. Shunchalik qo'lingda dokaseting bor ekan. Tas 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 chiqarib tasha bo'ldi. Kimligini bilib turibsan-ku sen uni. Alloh bilib turibdi uni kimligini. U uydagilar bilmaydigan bo'lsa bu tomonda nima qilganini. Sen bilib turibsan, Alloh bilib turibdi. Tas tas chiqarib qo'yib qo'y tasha videolarni. O'zingni hayotingni o'yla. U o'lgan o'lib ketdi. Qilgan gunohini Xudoyim o'zi kechirsin ulug' ayon kunda. Boshida aytilganki, Avaz akada ham borda u videolar. Onasi aytgan qizimda ayblarini yashirib, chiroyli qilib jo'natib beringlar degan. O'sha ko'p narsalar aytilmagan odamlar. Mana gapirishadi. Mana videosini to'xtab tur. To'xtab tur, hozir mana ko'rsataman. Qara, mana buni qara, ey. Men har bitta gapimni-chi, Qodir Ali. Har bitta gapimni video qilib yuraman, ey, Dodirbosh. Qara, eshit, eshit, mana uni, eshit. Men buni hali hech kimga qo'yib berganim yo'q, ha? Qarab tur. Mana qarab tur. Endi hozir boshlanadi, endi qarab tur. Hozir mana kelyapman hozir shu yerga. Qarab tur. Qaysi kun edi u? Ha, mana. Men yarim soat gaplashganman o'sha kuni sanlar bilan, to'g'rimi? Mana qarab tur. Yuristda gaplasha olasizmi? Ha, opa zarur gap. Ko'taraman lekin opa, yoqpas. Mana videoni bosing, mana bosyapman. Siz bosing, mana videoni bosdim men. O'zim ham ro'mol ham o'ramaganman, to'g'ri aytyapman. O'sha ro'molingizni o'rab olasizmi? Gapirish kim bu? Opa, siz meni taniysizmi, tanimaysizmi? Men ismim Avazbek-da. Taniyman. Taniysizmi? Ha, mani ismim Avazbek, Instagramdan tanishsiz ekan. Hop. Ha, Koreyada kimingiz bor? Qizim bor. Qizingiz? O'zligimi? Oldingizda kim bor hozir? Ha, yo'q, o'zim. O'g'lingiz bor ekan, o'g'lingiz? O'g'lim Ha. qayerda? O'g'lingiz bormi sizni? Ha, bor, bor o'g'lim bor. O'g'lingiz yoningizdami? Yo'q, yonimda emas. Shu o'g'lingizni topsak bo'ladimi? O'g'lim hozir qayerdan topaman? Hozir qarang, oldingizda kim bor? Oldingizda odam bormi yo o'zingizmi? Men hozir jiyanimnikidaman, jiyanim. Yo'q, bo'ldi, o'sha jiyaningiz bormi oldingizda? Ha, bor. Ha, yoshi katta odammi jiyaningiz? Yoshi nechilarda? Ayting opa, keyin sizga aytaman-da. Qancha yosh? O'sha videoni yoqyapman, to'xtang. Ha, videongizni yoqing. Ro'molingizni o'rab videongizni yoqing. Man juda chiroyli tushuntirganman opa. Hozir tushuntirishimni ko'ringlar. Ey, musulmonlar, mani muomalamga qarab baho beringlar, davay. Avazbek, buni promo Assalomu alaykum. aytganingiz ham hech shokka tushadigan xotin emas ekan. Uni shunchalik chiroyli tushuntirish shart emas ekan. Ha, u eshitib turing baribir. Instagramda kuzataman sizni. Ha, bu qiz kim bo'ladi sizga? Qaysi qiz? Qizim. Qizim. Opa, sizga Alloh taolo sabr bersin, qizingiz vafot etdi. Ya nima bo'ldi? Dori pori bering opaga. Yonizdagi qiz. Nima bo'ldi? Bitta dori bering. Nima bo'ldi? Opa, o'zingizni bosing. Men yolg'on xabar yetkazadigan odam emasman. Ha. Opa, qizingiz vafot etdi. Qo'ying, unday demang. Nima bo'ldi? O'zini o'zi osib qo'yibdi. Kechqurun gaplashdim-ku, yaxshi edi-ku. O'sha kechqurun bo'ldi, opa. Nega osadi o'zini? Nechida gaplashdingiz siz? Kecha obeddan keyin soat 4larda gaplashdim, 3larda gaplashdim. Nechida osib qo'ygan? Kechasi Koreya vaqti bilan 12:50 da o'zini osgan. Bu degani 8dan 50 minut o'tganda, 10 takam 9da. O'zbekiston vaqti bilan. Sizni xabaringiz yo'q ekan, men shunga onasiga o'zim aytay dedim. Bolalar aka biz aytalmaymiz onasiga deydi, men aloqaga chiqyapman-da. Nima bo'lgan ekan o'zi, nega unaqa bo'ladi? Kecha gaplashdim u bilan. Shu oxirgi marta gaplashishingiz ekanda endi. Alloh taolo sabr bersin sizga. Yo'q, u yolg'on, Nozim aka chiqing qani opa. Opa, yonidagi opa, mana qarang. Eshiting opa, yonidagi jiyanlari. Birorta yurakni uspakatsiya qiladigan dori bormi yuzda? Bering opaga. Suv bering yoki. Ro'zamisiz? Ha. Tushunarli. Qarang, opa, qizingiz bir bola bilan yashab yurar ekan, xabaringiz bormidi? O'sha telefon qilayotgan odamga ayting, qilmasin, siz telefon qiling. Bilasizmi nomerini? Hozir bizga xalaqit beryapti ana nomer. Opa, ovozim boryaptimi? Qizingiz bir bola bilan, o'zbek bola bilan yashab yurarmidi Koreyada? Yo'q, yashab yurmagan. Taniyman u bolani, o'sha bola bilan gaplashganini bilaman. Lekin hozir oxirgi paytlar gaplashmasdi. Siz o'sha bola bilan oxirgi paytlar deganda, bu qizingiz 2 yildan beri u bola bilan gaplashar ekan, oxirgi 1 yildimi, 8 oydimi, u yoq bu yog'ida birga yashab yurishgan ekan. Yo, mana o'sha bola oldimda o'tiribdi, o'zi aytyapti, guvohlar ham bor. Sherzodmi? Sherzodmisiz? Ha. Oxirgi paytda ikkalasi oram qilgan. Sherzod bilan ko'p urushdi ikkalasi, bilaman-ku uni. Bu er xotin bo'lib nikohsiz yashab yurishgan ekan, opa. Keyin deyapti. Kecha kech payt nechida urushgansizlar? Biladida, keyin deyapti. 8dan keyin urushib qolgan ikkalasi. Voy, Sherzod bilan orani ochiq qilgan. Sherzod uni tinch qo'ymasdi. Sherzod shahar kelgan, enangga tiqib yuboraman men sen bolani. Seni deb bo'ldi hammasi. Uyga men seni qilasiz. Mana ey, Namanganlik aka, tushib, man Ro'zimurodni ulaylik. Ular, ular aka. Jak izvordi, ular, ular. O'tdilar. Avaz aka, men Sherzodga savol bermoqchimanda, Ha, chiqib to'xtab ketaman. turing hozir, Bitta Namanganlik chiqadigani ko'p aytaman. ekan tepaga. To'xtang. Qarang. To mani eshitaylik. Bo'ldi, hozir aybdor qidirilsa, bitta o'tirib Qanchalik yaxshi bolaligimni ko'ringlarchi, qani. Men hozir haydolmayman mashinani. Ketaman uyga, bo'l, boray uyga. Shunchalik yaxshilik qilsam ham bilmadi ya, non ko'ra. Mashina haydaydigan. Chaqiraman. Qizini otganligini bilib turib, yana transport hodisasidan vafot etdi deb o'zi reklama qilgan internetda. Yo'q, ichmayman. Kim ana Ro'zi Muhammadmi, kim edingiz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Hozir sizga so'z beraman hozir. Opa, ro'za bo'lsa sabr qilasizmi yo yuragingiz mazasi qochyaptimi? Menga gapiring. Bo'l, bo'l, qarang. Xo'p, eshiting, opa. Mani oldimda o'sha Sherzod o'tiribdi, yonida o'rtog'i o'tiribdi. Menga bugun telefon qilishdiki, kecha kech payt telefon qilishdiki, Avazbek, Pyontegi degan shaharda bitta qiz o'zini o'zi osib qo'ydi deyishdi. Keyin men bularga aytdim, kim bo'lasiz desam, men yigiti bo'laman dedi. Nima qilyapsizlar sizlar endi desam, biz nima qilishni bilmay shokka tushib o'tiribmiz dedi. Voqea qanaqa bo'ldi dedim. Men bu bola bilan gaplashgan nimalarim bor. Men aytdimki, bular so'kdim. "Ey, sen qanaqa erimisan, yigitimisan, kim bo'lasan?" desam, aytyaptiki, "Yo'q, men asha nima bu qiz dedi, O'zbekistonda turmushga chiqqan bir bolaga dedi. Efirda saqlanib qilib tarqatib yuboringlar. Pastga turmushga chiqqan dedi. Undan keyin menga men bilan yashab yurgan dedi. Bir yilcha sevishib yurganmiz. Undan keyin bir yaqin ora bir yil atrofida Koreyada o'sha Posingda ko'pchilik biladi, biz er-xotin bo'lib pastda bitta uyda yashab yurardik dedi. Keyin men aytdim, nikohlaring bormidi dedim. Nikohimiz yo'q edi dedi. Nikohimiz yo'q edi deyapti hozir. Keyin men buni so'kdim. Balo bormi nikohsiz yashab, nikohla olmaysanmi deb rosa so'kdim. Endi bu aytyaptiki, aka, men o'sha O'zbekistonda uylanmaganman, men uylanmagan dedi. Men xato qildim bu qizga, bu qiz bilan ilashib hozir ayam deydi, O'zbekistonda deydi, nima nima deydi, anaqa erga tegmagan qizni olib berar ekan qiz bola. O'shani aytuvdim. Bu qiz men bilan o'sha urushib yurib, keyin bu qiz, короче, sizni qizingiz